Bo'ldi, hammasi чётко bo'lyapti, aka, halol bo'lyapti, xudo xohlasa. Hay, Ibrohim, nima harakat? Assalomu alaykum, aka. Xabaringiz bor, bir 3 kun, 4 kun oldin konkurs qo'ydik. Do'chadan, yurtim mahsulotlaridan. Endi o'shani g'olibini aniqlaymiz, aka. Kecha aniqlayman, jumaga va'da berding. Man shanba kuni qilyapsan bu ishingni. Kecha Oxiri ozgina bo'lmaydimi? ishlar ko'payib ketdi, aka, o'shanga kech Tez, qoldik tez, endi bir tez, kun. tez. Obunachilar Sovg'alarni to'g'ri tushunishadi, aka. Bo'ldi, egasiga beraylik tez tez. Xo'p, shuni ko'ryotgandim hozir. Nima bo'pti? Kim g'olib Kommentariyani bo'pti? mana Atbekov degan odam yozibdi. Tarvuz, do'cha, mojito lime, mojito клубный, o'zbegim mango, moychechak, o'zbegim shaftoli, yurtim anor, nima bu? O'zbegim qora choy, palpi, yurtim mandarino, yurtim nok, yurtim do'cha cherry, do'cha ekstra, do'cha tomat, yurtim клубный, yurtim nok, yurtim kola, yurtim pomidor. Yaxshi lekin, aka. 19 tasini yozibdi lekin. 19 ta yaxshi. Yaxshi. Keyingisi Nazarov min, do'cha, dida tomat, kola, olxo'ri, mojito yozibdi. Sohib bir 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 ekan. Do'cha, tarvuz, mojito lime, mojito клубный, o'zbegim mango, moychechak, o'zbegim shaftoli, yurtim anor, nima bu? O'zbegim qora choy, palpi, yurtim mandarino, yurtim nok, yurtim do'cha cherry, do'cha ekstra, do'cha tomat, yurtim клубный tarvuz, yurtim nok, do'cha kola, yurtim choy Toshkent, mojito мятный, mojito клубника lime. Yaxshi lekin, ancha yozibdi. Xo'p, keyingisi Hisni 077. Do'cha, do'cha, do'cha olcha, do'cha ekstra, tarvuz, bodom, chiya, palpi, nok, mojito e, Kong Energy, choy moychechak va mango, choy shaftoli, choy o'rmon mevalari, do'cha tomat, tarxun, palpi 05, anor 0.33 ml, 0.5 ml, Kango, Kong Strong Energy ekan. O'zbegim tea, mojito, olcha gilos, jiyda, nima bu, kola, olmali sharbat, o'zbegim yurtim mandarino, mojito мятный, yurtim nokli sok 1 litrli. Xo'p, Attak Energy. Nima ham borgan ekan. Mani mani uzun SFG Energy deb. Oxirida hamma yomon yozibdi. Gap yo'q lekin 30 ta topdilar. Yo'q, 30 topmagan, lekin to'rttasi bizaniki emas lekin. Ha, to'rttasi emas? 26 tasi topdi, gap yo'q. Ha, yaxshi, yaxshi. Eng ko'pini kim topdi, eng ko'pini? Eng ko'pini, eng ko'pini manimcha, boshqa nima topdilar manimcha. Husanova topdilar. Ha, birinchi o'rinni beramiz bularga. 30 ta anaqa bo'lgan bo'lsa, to'rttasi boshqa bo'lsa, 26, 26. 26 Birinchi o'rinni Husanov ekan. Ikkinchi o'ringa kim beramiz endi? Sadurga ikkinchi o'ringa. Ikkinchi o'ringa kim ko'proq topgan endi? Hop, ikkinchi o'ringa manimcha mana shu topdi hozir, mana hozir ko'rsataman. Atbekov topgan ikkinchi o'ringa. Ha, tarvuz, olcha, mojito lime, harakat qilib ham 9 narsa topganlar bular. 9 ta. Hop, uchinchi o'rinni hozir men ko'rdim, uchinchi o'rinni, aka. Mana sohib 101. Mana hozir biza g'oliblarni aniqlab oldik. Birinchi o'ringa Hasnova yozgan ekanlar niklarini. Ikkinchi o'ringa Atbekov, uchinchi o'ringa Sohib 101. Sovg'alarni bemalol dushanbadan kelib olib ketishinglar mumkin. Bizani kuzatib boringlar. Xudo xohlasa, bu yoq hammasi oldinda. Zo'r-zo'r konkurslar qilib boramiz.